ko'rib turgan Nexia 3 4-chi pozitsiya avtomat 2020 yilda chiqqan bez probek mashinalar sotuvda. Общий 8 dona. Qora, oq, mo'k asfalt ranglari bor. Naqdga 10700 baholanibdi. Rasrochkaga ham berilar ekan. Boshiga 50% ni berasizlar, keyin yiliga 15% dan yangi mashinalar kutilmaydi. Kimga qiziq bo'lsa, biz pastda nomer qoldiramiz. O'sha nomer bo'yicha bemalol telefon qilsangiz bo'ladi. Общий 8 dona bor, yangi avtomat korobka hammasi. Ko'pchilik hozir kutib o'tirdi mashinani, mana kutilmaydigan variantlari ham bor. Bemalol telefon qilsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat. Lari ko'rib turganimiz Tesla Model S sotuvda. Yili 2015, probegi 93 ming, mashina juda ham zo'r holatda, polniy privod. Xo'p, navrodlarga keladigan bo'lsak, pamet sideni, cruise control, avtopilot, parktronik, panorama tom, ko'rinishli salon, tapetka alkantara qilingan. Mashina juda ham zo'r holatda. Tesla Model S 75D. Tonirovkaga ham razrisheniyasi bor. Mashinani ko'rishingiz mumkin, juda ham zo'r holatda. 19 diskalar taqilgan. Hammamizga nasib qilsa, mashinaning narxi 45 ming dollarga baholanibdi. Pastda nomer qoldiramiz, shu nomer bo'yicha telefon qilsangiz bo'ladi. Hammaga rahmat.